Samarqand viloyati hokimi Aziz Boboyev Kattaqo'rg'on shahrining ingichka qo'rg'onida bo'lib, hududni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish, infratuzilmani takomillashtirish hamda aholi turmush sharoitlarini yaxshilashga qaratilgan loyihalar bilan tanishdi. Viloyat hokimi dastlab ingichka madaniyat saroyida faoliyat yuritayotgan to'garaklar ishini ko'zdan kechirdi. Xususan, taekvondo sport turi bilan shug'ullanayotgan yoshlar bilan muloqot qilib, ularning mashg'ulotlari uchun yaratilgan sharoitlarni ko'zdan kechirdi. Zalimiz kichkina, aytibmanki 100 ta bolani başta 3 ga 4 ga bo'lib o'tamanda. Maktabda sport zali bor, lekin mana bu narsalarimizni maktab sport zaliga qo'ysak, peshin kechqurun turgan tugatgandan keyin buni har yig'ishtirish qaytarib olish kerak bo'ladi. Yer topinglar, bitta chiroyli qilib bitta sport zal qilib beramiz. Ham qizchalarimiz gimnastika bilan shug'ullanadi, bular taekvondo bilan shug'ullanadi, bularning soni kengayadi. Mana shu yerda bitta chiroyli qilib bitta tushirib bersak bo'lar ekan. Hamma xonalari, hamma imkoniyatlari qilib bitta chiroyli sport zal mana shu yerda loyihalashtiringlar. Shuningdek, madaniyat saroyini ta'mirlash, tom qismini rekonstruksiya qilish va binoga zamonaviy qiyofa baxsh etish bo'yicha zarur vazifalar belgilandi. Shundan so'ng Aziz Boboyev ingichka ko'chalarni piyoda aylanib, aholi bilan muloqot qildi. Kayfiyat yaxshimi? Hammalaringizni? Ha? Yaxshi. To'yga kelgan bo'lsangizlar, demak yaxshi, kayfiyat ham zo'r. Yaxshi. Nima kamchiliklar bor? Qancha qilsam ozdi, baribir ko'chalar haqiqatan yutgani yurib bo'lmaydigan ko'chalar edi. Ko'chalar juda chiroyli bo'ldi. Bemalol hozir mashinalar bemalol Kattaqo'rg'on mahallasida aholini mazmuniy hordiq chiqarish uchun zamonaviy dam olish maskani barpo etish masalasi ham muhokama qilinib, mutasaddilarga tegishli topshiriqlar berildi. Yaxshi o'tiradigan joyi yo'qda ko'chaga chiqib. Domning ichiga 2 etajga qilib 4 tomon devor o'tirib qolyapti. Chiroyli qilib bersak, fontan qilib bersak, o'tirib, suvni bo'yiga gaplashib o'tiradi-da, toza havoga. O'rtaga fontan qilib, atroflarni hammasini burchatga terib, skameykalar qo'yib, bitta besetka qo'ying. Bular qarilar kelganda o'tirib, mana aytayapti-ku, bu shaxmat o'ynaydi, shashka o'ynaydi deyapti. Bu udobstvo yo'qda. Yomg'ir yog'adimi, boshqa bo'ladimi, bir o'tirib, mana shu yerda shashka shaxmat o'ynab o'tiradi ikkita besetkaga. Bundan tashqari, aholini sifatli ichimlik suvi bilan ta'minlash borasida mavjud muammolarni bartaraf etish va tizimni yanada takomillashtirish bo'yicha aniq vazifalar belgilandi. 2 etajlik uylarda bularda suv yo'q deyapti axir. Nechta 2 etajlik uyingiz bor? 30 ta. 30 ta 2 etajlik uyga suv yo'q. Haftaga endi bir kun suv ichish degani bu suv yo'q deganda, bu odamlar nima qilsin? Hozir birinchi masala odamlarni suvni hal qilib berishimiz kerak. Kelishdikmi? Hamma dasturini ko'rib, vodokanal o'zi biladi nima qilish kerakligini. Mana o'shanga qarab ko'rib chiqamiz. Ingichkada amalga oshirilishi rejalashtirilayotgan mazkur loyihalar hudud qiyofasini yanada obod etish, aholi uchun munosib turmush sharoitlarini yaratish hamda yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etishga xizmat qilishi kutilmoqda.